Salom hurmatli obunachilar. Bugun juda katta kurash. Chiroqchi tumani Galabek qishlog'ida tarixiy kurash bo'ladi. Varganza 2 da. Mana to'yxonadamiz. Bekmurod Oltiboyev, Zohid Polvon, Alisher Yusupov federatsiyada qanday kurash polvonlari bo'lsa hammasi kelgan. Mana to'yxonani egalari to'y bo'layotgan. Juda katta to'yxona mana. Qanday-qandaydan ular kelyapti polvonlar? Salom. Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida g'alaba qilsa kurashimiz boshlaymiz. To'yga kelyapti. Polvonlarimiz jahon chempioni Ukada Sherali Jo'rayev, Sam polvon Amir Temur Attirimiz g'olibi Sam polvon kelyapti. Boltaboy Boltaboyev kelyapti. Alisher Yusupov kelyapti hozir. Bekmurod Oltiboyev kelyapti. Ilyas kelyapti nasib bo'lsa hozir. Davlat Bobonov kelyapti, Olimpiada prezidentlari kelyapti hozir. Bekzod polvon kelyapti Samarqanddan. Shahboz polvon kelyapti, Fazil Lidiyev kelyapti. Hozir hamma O'zbekiston polvonlari hammasi kelyapti. Boshlayapmiz. Davrasa kurashimiz soat 11:00 da boshlanadi. Zohid polvon ham kelgan. Juda chiroyli katta kurash. Bosh sovrin avtomobil qo'yilgan. Juda sovrin bor, juda katta kurash guvohi bo'lamiz. Agar antenna zo'r bo'lsa, promo efir qilamiz. Uzatib boringlar. Nasib bo'lsa, xudo xohlasa.